Ustoz bu Chevroletmi, Cobaltmi bu? Buni bizga bermang, lekin biz buni qila olmaymiz. Hali bu natijaga erishganimiz yo'q lekin. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, ko'rib turganlaringizda hozir mana ko'ryapsiz, mana o'ta qattiq urilgan, sochilib ketgan Cobalt olib keldik. Shu mashinamizni chiroyli qilib shogirdlarga ishonsak bo'ladimi? Oldingi videolarimizda ko'rdingiz, bitta shogirdlarimiz qilib berdi. Valini oling qani? Val to'g'ri uzating qani, videoni ko'rsating shogirdni. Qilalasizmi? Qilamiz, nimaga qilolmaymiz? Yoritilaymiz. Yoritilaysizmi? Sizchi? Kamerani bering menga. Qani, ikkita shogirdimizga shuni bersak, qilib bera oladimi? Ko'ryapsiz mashinani. Hozirga to'liq obzor qilib berib ketamiz. Bu mashinamiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan avtomat Cobaltimiz 3000 kilometr yurgan bor yo'g'i. Kuzov 25 oxirida chiqqan. Shu mashinani shogirdlarga chiroyli qilib, yangi kuzov ketirib yig'ib bera olaman deb mana o'zlari va'da beryapti. Sizlar nima deysizlar? Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Shu bolalarga shuni bersak bo'ladimi? Buni shunaqa DTP bo'lgan mashinalar O'zbekiston bo'ylab olamiz, sotamiz, top bergan $100 hadyamiz bor. Xo'p, mana ko'ryapsiz, shu mashinani nech pulga oldi deganlarga $5,500 ga oldik. Shu mashinani shu sochilib ketgan holatida. Ko'ryapsiz, lekin bitta joyi qiziq, antifrizigacha mashinani joyida turibdi. Motorlari hozir kalti burasiz mashina zavod bo'ladi, chunki antifrizlari joyida turibdi, korobka motor ziver turibdi. Salon qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Salon qismlari ham mana idealni tartibkalar o'zi butun. Bolasi shu mashinamizni shu shogirdlarimizga mana guruhi qiynalib ish qiladigan ishlarni berak qani qilaladimi, qilolmaydimi? Shu mashinadan shu bolalar mashina yasaydimi, yasamaydimi? Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Hammaga rahmat.